ئۈمۈدنىڭ قۇدرىتى. ئاپتورى جوسېف خاللنات. 1784-yili Benjamin Franklin Fransiyada bir komitetga boshchilik qilib, uxlatish, ya'ni gipnozning sirliq kuchini tadqiq qilgan va komitetning oxirgi dokladiga "Ümid inson hayotining zarur tarkibiy qismi" deb yozgan edi. Keyingi tadqiqotlar bu so'zning to'g'riliqini dalilladi. John Hopkins tibbiy universitetining yurak kasalliklari mutaxassisi ئېلىندى 2012-yili NBC, ya'ni Amerika davlatlik tarqitish shirkatiga qilgan so'zida, agar mendan inson umidsizlik sabablik o'lib ketamdi deb so'ralsa, shaksiz shundoq bo'ladi deb javob berman degan edi. Wittstein yillar bo'yi umidsizlik universal kasalini tadqiq qilgan bo'lib, u va xizmatdoshlarining bu haqdagi tadqiqot natijasi 2005-yili e'lon qilingandan buyon keng ko'lamda naql qilinib kelmoqda. Uning bayqashlariga yondashib, o'lim bilan tushkunlikning munosabatini tushuntiradigan boshqa tadqiqotlarmi o'ttirib chiqdi. Daniya va Amerikadagi tadqiqotlarda onalarning bolalari o'lib ketgan dastlabki yillarda o'lib ketish xatirining boshqa vaqtdagidan xeyli yuqori ekanligi bayqalgan. 2012-yili Shvetsiyadagi tadqiqotchilar bemorlarga rak kasali deb diagnoz qo'yilgandan keyin ularning yurak kasali sabablik o'lib ketish nisbatining favqulodda yuqorilab ketadiganligini, shundaqla rak kasaliga qo'yilgan diagnoz qancha ig'ir, kelajak qancha qorong'u bo'lgan siri yurak kasali bilan o'lib ketish xatariniingmi shuncha yuqori bo'ladiganligini bayqagan. Halbuki mazkur tadqiqot nurg'un jihatda John Hopkins tibbiy universitetining vafot bo'lgan tadqiqotchisi Kurt Richterning tadqiqot natijalarini asos qilgan. Kurt Richter 1950-yillari uy chashqini bilan yava chashqanlar to'g'risida qo'rqinchliq bir tajriba ishlagan. U oldi bilan uy chashqinidan 12 ni yarimigacha suv qachilangan aynak shishiga bir-birlab salgan. Bunda qilishdagi maqsad ularning suvga cho'kib ketishidan avvalgi suv uzish, tirkish vaqtini hisoblash edi. Suvga tashlangan tunji chashqan suv yuzida birdam tipirlab beqibla suvga cho'kib ketgan. Ondan shishining tagida shishining devorini yedlig'inicha aylanishga boshlagan va 2 minutdan keyin o'lgan. Uningdan keyin yana 2 chashqanmi asosan o'xshash shaklda o'lgan. Ammo hayron qolarliq yeri, qolgan 9 chashqan uncha oson taslim bo'lmagan. Ular suvga g'arq bo'lishdan ilgari suv yuzida kunlarcha uzgan. Ondan suv uzishga moyirligi bilan dong chiqargan yava chashqanlarga navbat kelgan. Richter tajribada ishlatgan bu yava chashqanlar yengili tutilgan bo'lib, yavoyli xususiyatini yo'qotmagan edi. Richter bu chashqanlarni bir-birlab suvga tashlagan. Natijada bu yava chashqanlarning hammasining degudak suvga kirgan necha minut ichidala jinidan ayrilishi uni qattiq hayron qoldirgan. Bu chashqanlarning o'lishiga zodi nima sabab bo'lgan?
nima deb rayish uy chashqinidan bir nechisi suvga kirib bir damda o'lib ketsimi, qolganlari xeyli uzun tirkishdi-yu, yov chashqanlarning hammasi suvga kirib necha minutda o'lib ketadi deb yozidi u ta'jub ilkidi. Buning javobi umid edi. Bu chashqanlarning duch kelgini mushaqqatli kurash yoki qichish bo'lmasdan, balki umidsizlik edi. Ya'ni ular qichish mumkin bo'lmaydigan bir ahvolga duch kelgachga dastlabida voz kechgandek qiladi deb yozadi u yana. Andin Vektor tajriba shaklini o'zgartirdi. U yana boshqa chashqanlarni tepib kelib, ularni yermig'icha suqachilangan shishalarga soladi. Lekin oldin qitimqisiga o'xshamaydigini, bu qitim chashqanlar umidni uzish oldida turganda, u chashqanlarni suvdan chiqarib, bir oz turg'izib, andin qaytadan suvga soladi. Bu xil usulda chashqanlar ahvolning u qadar nachar emasligini tezla bilib oldi, deydi u. Shunchaki kichik o'zgarish sababli tajriba natijasida zo'r farq ko'rilgan. Aralıqda azroq dam olish fursatiga erishgan chashqanlarning suv uzish vaqti uzargan. Shundaqla ular dam olishdan keyin nihoyat tezla asliga kelgan. Ular o'zining halok bo'lmayotganligini, ahvolning unchalar nachar emasligini, allakimlarning o'ziga yordam qo'lini sunishi mumkinligini bilganda, ya'ni ular bal qo'yvatmay davomli suv uzish uchun bir sabab topganda, voz kechishning o'rniga suv uzishni davomlashtirgan. Ümidsizlik oyoqlashgandan keyin chashqanlar ilgirgidek o'lib ketmadi, deydi rektor. Albatta, inson bilan chashqan o'ttirsida nurg'un farqlar bo'lishi aniq. Ammo aramizda inkor qilg'ili bo'lmaydigan bir o'xshashlik shuki, hammamiz davomli suv uzishimizga turtki bo'ladigan bir sababga muhtoj. Yuqordimi ko'rsatilgandek, xushalliq, qayg'u, umid, umidsizlik, ishonch, tushkunlik degandek turli kayfiyat, psixikalik omillarning insonning ish faoliyatlariga, salomatlik ahvoliga zo'r darajada ta'sir ko'rsatadiganligi hammalarga ma'lumliq. Shundaqla bu ta'sirlarning konkret qanchalik, qaysi shaklda bo'ladiganligi haqida nurg'un tajribalar ishlandi va ishlanmoqda. Yuqorida tunishib chiqqanimizdek turli sabablar tufayli bu xil tajribalarning xeyli ko'p qismida hayvonotlar bo'libmi chashqan, it degandek bir qancha turlik hayvon tajriba obyekti qilinmoqda. Halbuki inson bilan hayvon fiziologiyalik alaydiliklar jihatda ba'zi o'xshashliklarga ega bo'lsa-mu, lekin inson ma'naviyat, ong tafakkur jihatda hayvonlardan tamoman farqlanadigan va bakli murakkab bo'lg'achqa, hayvonlar obyekti qilingan bu xil tajribalar orqali ilmiy yakunlarga erishgili bo'ladigan, bo'lmaydiganligi, shundaqla bu xil tajribalarni ishlash zaruriyati bor yo'qligi, buning insoniylikqa uyg'un keladigan, kelmaydiganligi haqida psixologiya sohasidagilar orasida ixtilof mavjud. Biz ilmiylikni nazarda tutib, bu xil tajribalarga qarta salbiy pozitsiya tutgan mutaxassislarning ba'zi ko'z qarashlarini huzuringlarga sunishni to'g'ri topdik. Amerika Kolorado universitetining ekologiya va tadrijiy taraqqiyot biologiyasi fakultetidan pensiyaga chiqqan professor doktor Mark Bekov bu haqda mundaq deydi. Yaqinda Jorjiya shtatlik universitetining tadqiqotchilar
меңінің xo'rlashqa qaytırgan inkasida cins farqi barligini bayqidi degan maqolasini o'qidim. Mazkur maqolada hayvonlar suvga tashlangandan keyin tirkishishdan voz kechishdan ilgari qanchalik suv uzdiganligini bilish uchun ularga qarta suv uzdirish siniqi deydigan bir sinoqning qilinganligi so'zlangan. Buningdan sirt Soğuq buloq porti tajribaxonasining tadqiqotchisi Boli mazkur tadqiqot turi haqida mundaq degan. Biz bu jihatda ikki xil usulni qo'llanamiz. Biri majburiy suv uzdirish siniqi, yana biri takror o'ngsizlik sabablik voz kechish siniqidir. Takror o'ngsizlik sabablik voz kechish siniqida chashqanning o'zini bearam qiladigan muhitdan qutulish uchun qanchalik tirkishadiganligi o'lchinadi. Mazkur sinoqda hayvonotlarning bearam qilgan muhitdan qutulish uchun kuchlik to'salg'i bor bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, ularning shu xil muhitdan qutulish uchun turtkilik omil, ya'ni umid kamchil bo'ladi. Tadqiqotchilar bu jihatda yana butun hujayra, diafragma qisqichi deydigan usulni qo'llanadi. Bu jarayonda chashqanning mengisi ilingandan keyin nepiz qilib parchalandi. Mengi hujayrasi vujuddan ayrilgandan keyin taxminan 8 soat yashay oladi. Amaliyotda aktiv psixologiya, ya'ni positive psychology deb atalgan bu sohadagi tadqiqotlar, ya'ni mazkur maqolaning birinchi bo'ligida tilga ilingan Kurt Richterning 1950-yillardagi qo'rqinchli tajribasining davomlashishi bo'lib, navbatda mazkur sohadagi vakillik shaxs Martin Seligmandir. Halbuki aktiv psixologiya degan bu yorqin ismga ancha mos kelmagan holda bu sohadagi tadqiqotlarning mutlaq ko'p qismi hayvonlarni xo'rlash orqali ishlanadigan tajribalarga tayindigan bo'lib, bu tadqiqotlardan erishilgan natijalarning insoniyat bilan hech qancha aloqasi yo'q. Bu xil tadqiqotlar chashqan, it yoki boshqa hayvonlarga manfaat yetkazganimi yo'q. Bu shakldagi tadqiqot tajribalarini qo'llovchilardan siz tadqiqotchilarning mushu xil qo'rqinchli tajribalarda ishtingizni yoki uyda boqqan chashqiningizni ishlatishiga rozi bo'lamsiz? Yoki o'zingiz ishtingizni tajriba obyekti qilib turib, shu xil tajribalarni ishlab beqishni xohlamsiz deb so'rab beqish kerak. Men bu savolni so'rgan kishilarning hammasi menga to'limi hayronlik ilkida qaraganicha naiti urg'uliq ohangda yo'q deb javob berdi. Ular o'zining ishtini yoki chashqinini tajriba qilishga rozi bo'lmaydi-yu. Nima uchun boshqa jonivorlarga ashunday qo'rqinchli tajribalarning ishlanishiga rozi bo'ladi? Yana kelib, bu xil tajribalarning insonlardagi tushkunlikni davolash bilan nima munosabati bor? Bu sohadagi tadqiqotchilar ba'zi ahvollarda o'zi kutganning dal aksicha natijalarga erishayotganligini e'tirof qilmoqda. Ya'ni bu xil tajribalardan erishilgan natijalar haqiqatan darajaga ko'tarilgan o'zgarmas qonuniyatlar emas. İnsanlardaki titildash, ya'ni tushkunlik kasalini davolash uchun qilinayotgan bu xil tadqiqotlar menga insondagi oziqlanish tartibsizligi sababli kelib chiqadigan psixikalik kasalliklarni davolash uchun hayvonlarni xo'rlagan, ammo oxirida
bu xil kasalliklarni davolashga hech qanday foydasi bo'lmagan tajribalarni eslatdi. Bu jihatda va inson psixologiyasi tadqiqotida hayvonni tajriba obyekti qilish to'g'risida texmi ko'p ma'lumotga erishishni xohlaydiganlar Kennis Shafironning Animal Models of Human Psychology degan asarga murojaat qilsa bo'ladi. Mencha bu xil tadqiqot tajribalar to'xtatilishi kerak. Bu pul va hissiyotga ega jonliqlarning hayotini zoya qilganlik bo'lib, buning mushu ish bilan shug'ullanayotgan tadqiqotchilardan boshqa hech kimga ancha ko'p foydasi tegmaydi. Hayvonotlarning bu xil tajribalardan hech narsaga erisholmaydiganligi shaksiz. Bu sohaning peshvolaridan bo'lgan professor Seligman o'zining hayvon so'yar ekanligini aytdi. Balkim buningdan keyin chiqadigan tadqiqotchilarmi o'xshash gapni qilishi mumkin. Helimi yaxshi ularning so'ydig'ini men bo'lib qolmabdiman. Bo'lmasa ular hayvon so'yarman deb turib, hayvonni qiynab tajriba qilgandek, menimi nimalarni qilib darkin tong? Maqola tamom. İnglizchadan tarjim qilguvchi ئەنۋەر قاراقۇرۇم. مەنبە ئۇيغۇرلار تور ژورنىلىنىڭ 4 سانىدىن ئېلىندى.